Qani, bismillohi rohmanir rohim. Ey, Ahmadjon, o'rtog'im, O'rtoq. yaxshimisiz, charchamasdan? Yaxshimisiz? Maza, yaxshi. Voy, sinfdoshim, yoshlikdan birgamiz, birga ishlaymiz. Buni kayfini sizlarga man tushuntirib bera olmayman. Mahsulotlar kelibdi-yu, a? Keldi, keldi. Voy, сосудосжигарlarimiz kelgan. Alodina, voy. Avtoklavlarimiz bor. Buni turi bor, 75 litrli deysizmi, undan kichiklari deysizmi, 100 litrli. Кварцевый lampalar deysizmi, o'zimizni производство bu кварцевый lampani turi bor. Erta, voy, инструментальный stol, kushetkalar deysizmi, hammasi bor. Belorussiyadan kelibdi mana bekislar, hamma razmerlari bor. Alodina, sumkalar. Namanganda ishlab chiqazamiz. Bekitib berman, mana narsalarni Xitoydan olib kelamiz. Arzonroq bo'lishi uchun Namanganda ishlab chiqazamiz buni. Mana patronaj sumkalar deysizmi? Mana bu narsa ham производство stetoskoplar. Yog'ochda hech kimda yo'q bunaqasi. Idishlar deysizmi, почкообразный, hammasi mana bolalar uchun tarozi deysizmi? Voy, terma sumkalarni ham turi bor, har xil litrlilar. Tez yordam uchun sumkalar. Tonometr qanaqasi kerak? Alo deng, voy. Наконечник lar deysizmi, mana hammasi bor. Ko'ryapsizlar mahsulotlarni. Voy, Глаз proberkalar noylar ham uchun. kelibdi-yu. Oh, O'rtoq. mana qolib ketibdi. O'rtoq, Ko'ring, qanaqa, voy, глазной. konteynerli глазной lar, qaranglar, buni ichida pul toshib yurgim kelyapti mana. Voy, proberkalarimiz ham kelibdi. Kosmetolog opalar telefon qiluvdinglar, tugab qoldi dedi. Mana geparinli, zangor крышка lar deysizlar, hammasi keldi. Alodin, voy, mana uni qaranglar, mana uni. Bu ham Rossiyadan keldi. Большой набор deysizmi, хирургический набор deysizmi? Xirurglar ko'zingni o'tib Malый ketmayaptimi? Telegramda har bittasini rasmini qo'yaman, narxlari bilan qo'yaman, uni описание degan joyga yozib qo'yaman. Kiringlar, Alodinni hammasini, voy, bozor, otang bozor, onang bozor qilib beramiz. Давай.